Aleyküm. Karantinda uyda oturup Rusyalarda zerikip oturgan insanlar bizardaki seriallar, bizardaki çıkadigan videolar hamması hakikat, realni hayattan olingan. Şu için yaşlıgın, moşni, soçni joylaşıp olasılar. Keçanı özü koygan videom, primo eferimdaki oşa Türk'te Tojikistonlik hatunumdu zorlap bir yıldan beri zorlaştı deyip bir müracaat düşken edip onu gördüler neyimce. Başka kanallardan hem gördüler. Endi dostlar, hazır siz eşitmişsiniz mi Ha işte. Nuruddin? Eferimde boşuna aitip koyamam. Boşuna aitamam. Eğer mobado siz zariyatınız tüyler, sizden soradım. Hamas normalli. İyi, men berakken savollarga cevap berasiz. Doğru mu? Ha. Endi Tabii. dostlar mana hozir bitta narsani ogohlantirib qo'yaman obshi hammaga. Agar mobodo Nuriddin telefon o'chib qoladigan bo'lsa, barcha chiqqan narsalar, barcha chiqqan murojaatlar yolg'on bo'lib chiqadi. O'chib qolsa. Agar sразу связga chiqmasalar, chunki zaryad o'lib qolishi mumkin, internet o'chib qolishi mumkin, lekin sразу biz kutishga ham harakat qilamiz do'stlar. Endi men nima demoqchiman? Hozirda mana 4 kishi xotinimni zo'rlab ketdi. Men bu narsani to'g'ri tushundim va qabul qildim, bo'ldi. Haqiqatan ham xotinim begunoh ekan deb aytdingiz, to'g'rimi? Xotiningizni Ha, kechirdingiz, to'g'ri. xotiningiz bilan yashayapsiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Endi bitta narsani hisobga olamiz, do'stlar. Agar mobodo men tanganing ikkinchi tarafini ko'rsatib bu narsalar yolg'onligini ko'rsatib isbotlaydigan bo'lsam-chi, bunisiga Yo'q, nima biz deysiz? hamma haqiqat. Yo'q, Hamma men harakat haqiqat bayon qilaman. qilish Men harakat qilaman. I o'zingiz bu narsaga shunday harakat qilamanki, men o'tirgan yerimda, o'sha O'zbekistonda o'tirgan yerimda men harakat qilaman. Hozirda o'zi primo efirda ozgina bo'lsa ham mana shu narsani ozginami, ko'pmami? Bu narsani men kechadan beri butun O'zbekiston va Tojikistonlik diasporlar, o'sha O'zbekistonda O'zbeklarda yoki Tojiklarda qarab yuradigan akalarda hammasini oyoqqa turg'izib, kechadan beri kamida 20 ming odam uxlagani yo'q. Bu narsani ko'rib asablari buzilib. Shu uchun shunchalikka, agar qo'pol qilib ko'cha tiliga aytadigan bo'lsam, shunchalikka kapat qildikki, невозможно narsani bizlar topdik. Endi ertangi efirimda, hozirda aytib qo'yaman, ertangi efirimda do'stlar, Xudo xohlasa o'sha to'rtta bola bilan uchrashuv bo'ladi. Ularda как положено, ular bilan suhbat bo'ladi. Как положено O'zbekistonda diaspora, Tojikistonda diaspora, как положено ularda qo'yib turib, o'rtaga qo'yib, sizlarni ham chaqirib, hamma narsa ochiq oydin suhbat bo'ladi. Buni ham o'sha iltimos qilamiz. O'sha bo'layotgan murojaat suhbatlarida videosini olib kanalimga joylashtirishgan. Chunki bu yerda hozir aytilgan gap to'rtta tojikistonlik dedik. Mana shu to'rtta tojikistonlik butun bir tojikistonliklarda yaxshisini ham yomonini ham hammasini opishi tipa baribir nomiga dog' tushishi bo'ladi-da bu narsani. Biz xohlamaymiz. Butun bir O'rta Osiyoda O'zbekiston tojikistonliklar prosta malades'lar, aka uka bo'lib shunday mehribonsizlar bir birlaringga degan gapni shu naborotini aytishini xohlamaymiz bizlar. Bizlar xohlaymizki hammasi tan olishi kerak O'zbekistonlik, tojikistonliklar har doim bir biriga mehribon bo'lganini. Endi gapni qisqartiramiz. Mana meni hozir ayolingiz, opangiz hamma eshitib turibdi-ya? Ha, eshityapti. Ayolingiz aytgan gaplar rostmi, yolg'onmi? Rost, haqiqat bu. Haqiqat. Значит, ayolingizni og'zidan chiqadigan gaplar haqiqat. Haqiqat, ha, bizde Endi men aytmoqchiman, kızartmış to'xtang. talab var. Endi to'xtang. Men aytmoqchimanki, значит, ayolingizni gunohkor deyish niyatim yo'q. Bu yerda ishoninglar, men o'sha sizni ayolingizni tarafini olib, sizni ayolingizni o'sha kelinchakni oldindan aytib qo'yaman. Agar mobodo o'sha kelinchakka, shu singlimizga qanaqadir bir bosimlar, qanaqadir bir ugrozalar, bitta chertadigan odam bo'lsa,
butun bir xalq turibdi. Men xalqni butun bir xalqni shunday oyoqqa turg'iza olaman. Chunki men tushunib yetganim, men hozir qo'yib ko'rsataman sizlarga, eshittirib ko'rsataman. Endi diqqat bilan eshitasizlar. Hammalaring iltimos sizlardan. Faqat bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Ertaga aniq tochishni anig'i ertaga bo'ladi. Lekin hozir menga kelgan ma'lumot, menga kelgan narsa, siz xotiningizni ovozini ajrata olasiz a? Bo'ldi. Faqat bitta narsa aytib qo'yay. Agar mobodo men mana shu narsani haqiqatdan ham yolg'onligini agar isbotlab ololsam, agar haqiqatdan ham yolg'on bo'lib chiqsa, men isbotlashga harakat qilayotganim yo'q. Men prosta hamma narsa mirni, o'sha yolg'onlar bo'lsa, yolg'onlar ochilishini xohlayman. I bizlar butun bir YouTube'da ko'rib turgan sizu meni, mana shu ko'rib turgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, bizlar yana va'da beramiz sizga. Siz de özünüz gibi. Eşitapsız mı beni? Eğer hemen arası yalgın böp çıkar digen bösa, o şey, keçirim söyledi digen insanlar keçirim sorap, iyi siz vada verin ki hotununuzu köçeke taylap koymasın ki. Yo, men har qanday vaziyatda ko'chaga tashlab qo'ymayman. Bana vadenizde hazır bütün bir o şey, YouTube tarmağıdaki hemen eşitip böldü. Endi dikkat bilen eşitasız. Dikkat bilen eşitasız. Ma, koyayım bir mağabeyi. Diskresin. Eşitin. Tak. Kim o? Eşitiniz ha bu. Bu hotuninizde avozu. Eşitin. Eşitin. Hozir bu oranda Endi bu yo'liga o'tiraman. Menda guvohim bor deyapti-ku. Qanaqa guvoh? Доказательство стопроцентное. У меня есть записи. Qani eshityapti ya YouTube'ga? Стояла видеокамера. Экстра телефон. Потом здесь на кухне. Вот. Oshxonada и sizlarning xonalariga kamera qo'yilgan ekan. Bo'lsa ko'rsatib bersin. Opam ham bo'lgan. Chunki opam ham bitta Timur bilan gaplashib o'tirardi. I biz yo'qligimizda qatan bilan gaplashgan. Bitta men bo'lmagan mana bitta. Opam do'stim bo'lgan. Opam Timur bilan Hiç kim gaplashib bunaqa narsa hiç kim yo'qligida bo'ladi. Opa, qaynog'iz. Endi do'stlar, pauza berdim men hozir. Prosta sizlarga ozgina bo'lsa ma'lumot berib, tushunib eshitinglar bu narsani. Do'stlar, bu yerda qo'yayotgan diktofon zapis o'sha murojaat bo'lganiga o'sha bir inson o'zimizni o'sha o'zbek imonli insofli inson borib yana o'sha ba'zi bir сотрудниклар borib bu narsani уточнить qilib bu kelinchakdan olingan kelinchak bilan bo'lgan suhbatni diktofondagi zapis. Hozir bu yerdagi akamiz mana eshitib o'tiribdilar, mana eshitib o'tiribdilar prosta. Endi bizlar endi to'g'risini ertaga уже уточнить bo'ladi, chunki u tojikistonlik aka-ukalarni, u bolalarni, u insonlarni ko'ryapmiz, işte oddiy insonlar, rasmdan oddiy kambag'al bir xuddi bir robotchi bir insonlar, prosta tuhmat qo'ymaylik, chunki bu yerda hozir butun bir O'zbekiston bilan Tojikistonda bir birovga nafrat uyg'onib ketishi mumkin. Shu uchun ham do'stlar, diktofondagi videoni qo'y, ma bu zapsni qo'yib beraman. Bu akamiz va sizlar, bu oila va sizlar eshitib turasizlar. Borlik vaqtida unaqa ish bo'lmaydi, u aniq tushunarli narsa. Hech kim yo'qligida biror bir voqea bo'lganmi? Bo'lmagan, Men so'rayapman xolos, men bu narsani bo'lgan demayapman. Menga hozir yetalab kelib tarjimonlik qilib o'tirib, hozir tarjimonlik qilib keldim men. Hozir agar bu narsa isbotlanmasa, siz sudga berishga haqingiz bor. Agar dokazatelstvo bo'lmasa, agar isbot bo'lib qolsa, keyin xunuk bo'lib qolmaysizmi O'zbekistonda? Hozircha Nuriddinda xabari yo'q, deyapti. Nuriddinda xabari yo'q, ya bu narsadan. Hozircha sizda xabaringiz yo'q ekan, eshitapsizmi, aka? Nuriddin aka. Kim? Hozir. Xabari bor deb Mana. Rozumishtirganda bo'lyapsiz. Если что, связьдан чыкмай турасыз, кейинам YouTube'dan көріп аласыз. Тыныг эшитилияпты, хозир лекин связьдан чыкмай. Мен айбым, уйда балам
tomonga qarab o'tirganim. Eshitdim. Yo'q, shoshmay turing. Shuncha erkak ichida menga yashash osonmikan? Begona yurtda. Marakaga kelgan kunlarim bor. Diqqatli eshitasizmi aka, sal chidab. O'zimni nomusim o'ylayman, shunchalik yo'q keldim men. Boshidan tegmasa. Неправильно. Этого не было. Я сюда приехал не для того, чтобы родители опозорились за меня. Этого не было. Это все устроено, говорит она. По ее словам, что даже муж в курсе должен быть. И это он это все устраивает. Миллат парашлык кыма депти. Мана бу. Ну это все начинается. Kim bana bu millet parası kıma dedi, öçürüp taşlanıyor da. Ben hiç kaçıyorum millet parası kıma gelmem. Dikkatli iştahımız. Я это все прекрасно знаю, говорит, прекрасно это чувствую, говорит. Все это началось, это из-за ее сестры, говорит. Вот она, говорит, из-за это, сестры? Это сестры Тимура. Ну, Нуридина. Нуридина. У сестры какой интерес. Сейчас. Хам манарса Нурудин. Эштеп сіз, а? Эштеп тұрсыз. Hamma narsa o'sha sizni opangiz. Men sizni opangiz haqorat qilish yo bironasa qilish niyatim yo'q. Prosta eshitaylik, shu siz tan oldingiz bu xotiningizning ovozi. Bu yerda ozgina endi sal ko'proq cho'ziladi. Faqat ishqib ertaga hozir butun bir Tojikistonlik, O'zbekistonlik shu bolalar bor-ku, g'azab bilan kechasidan uxlagani yo'q shu bolalarni qidirib, ushlagan yeriga hol savol javob qilmay urib taylashi mumkin. Ayoq qo'lini sindiramiz degan insonlar ham bo'ldi. Tojikistondan tinimsiz ertalabgacha telefon keldi. Chunki Tojikistondan juda ko'p obunachilarimiz bor. Shuning uchun davay, diqqatni eshitaylik, oz qoldi o'zi. Yaxshi tushunarli qilib, siz bo'lmagan vaqtingiz, ya'ni bu kelinchakni eri bo'lmagan vaqti, mana shu kelinga uyiga borib, savol javob qilinganida nimalar gapirilgani mana aytilyapti. Ну, я перевожу просто. Я только перевожу. Она говорит, что это ее, его старшая сестра все это устраивает, говорит. Но с моей стороны таких действий не было. Говорит, я готова принять любые доказательства, если они есть. Это ее слова. Ну, меня не надо, говорит, унижать, меня не надо вот обвинять в том, что я не делаю, говорит. Не делала, говорит, лучше отпустит, пускай. Если мне не доверяет, если она до такой степени уже... Ну, Руден, гапермай турин, эштип турин, ильтимос. Ну, этого не было, это ее слова. И это все... Не могли, бунака давалар борды были, сезген из ботан. Ну, надо кирпички апты были. Hozir do'stlar, mana hamma narsani hozir prekrasni yasni qilib, kim bilan gaplashgan, kimni rashk qilgan, qayerdan bu tuhmat kelib tushgan, hammasini hozir aytiladi. Вы видели, что сестра его, сестра вашего мужа. Компьютерда eshitib, qaysi tarafdan ovoz yaxshi eshitiladi? Bu tarafdan, bu tarafdan. Qaynobes diktofon, там камера o'rnatilgan. Ovqat so'raman men bolaga. Ana dediki, qo'yib qo'ydim ovqatingizni, dedim u bolaga. Menga zarar edi. Hayr, salom. Assalomu alaykum. Menga surgurich qilib berdim men shu ayolga. Keyin
Opam aldan kildiler de, kip durup siz Timur bile fikirlaşıp gepleş yapsız. Ne madem gepleş yapsız? Beni yomana yapsın Timur ya dediler. Hop, şimdi toktayım. Davay, siz yazdım, haydi şükür nasıl var, ne var mı? Ama mı sen? Uşa, uşa, ata kişi, o, bizge kısaca kımadır. Sözü işi buna mı aşıl? Tuğlar kırdılar opam minge, uşa bilen gepleş yapsan sen, uşa bilen yürüp sardırdılar. Endi shu yerda bitta pauza beramiz. Men hozir tushuntirib, yasniroq qilib aytaman, chunki bu yerda ko'p narsa bor. Men Nuriddin o'zingizga ham tashlab beraman bu narsani. Chunki kechagi efirimizda o'sha Tojikistonlik aka-ukalarda shu bolalarni, shu insonlarni xullas ism familiyasini aytayotgan paytingiz men aytdimki, shu aytmang kerak emas dedim, to'g'rimi? Doğru. Çünkü bir insanlarda hozir men rasmini ham qo'yib chiqarsam bo'lar edi. Bu narsaga shoshilganim yo'q. Çünkü baribir ikinci tarafta ko'rib bilmasak, hozir ularda ham oilasi bor, akası bor, ukasi bor, singlisi bor, onasi bor. Bo'lmasam o'zimda g'azabimda hammasini aytib oldim. Shunaqa insonlarga, ya'ni o'sha birovni opasiga, birovni singlisiga yoki birovni xotiniga shunaqa tajovuz qiladigan insonlarga nisbatan o'zimni nafratimni ko'rsatdim. Endi bir de, opayınızı bilir miydiniz? Öşe kvartiradaki şu 89 yıl mı, 90 yıl mı, şu bitta bola bilen gaplaşıp yürüyüşünü? Yo, bilmezdim mi? Bilmezdiniz ha? Men hozir sizlarda bitta narsani eslatib qo'yayin. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aittiler. Kim ki birovni oilasini buzsa, o bizden emas deganlar. Mana şunu ham aytib qo'yayin. Men sizga shu uchun ham so'z berdingizki, meni oilam buzilmaydi deb. To'g'rimi? Ha. Vot. Endi eshiting. Bu yerda aytilapti, shu opangiz o'sha kim bilandir, shu yerda kim bilandir o'sha gaplashib yurgan, boshqa qilgan, keyin rashq boshlagan. Xullas, bu yerdagi narsa absolyut tuhmatga kelib chiqyapti. Men sizga uni o'zini ham qo'yib beraman. I xohlasangiz, prosta men ommaga hozir bizlarda butun bir Tojikistonlik, O'zbekistonliklar diqqat bilan ko'rib turibdi. Chunki bu narsani o'z davom etkizaversak, men berdan o'zimcha ochko olaman. Erdan siz o'zingizcha shu narsalarni gapirib berasiz, o'zingiz bilgan bilmagan narsani, o'zingiz ko'rmagan narsani. Shu uchun ham nariqdagi musofirdagi aka-ukalarimiz bir-biri bilan solasol qilaveradi, bir-birini jag'ini yirtib. Bo'ldi, mana Nasimjon, endi men gapiraydi. Mana shu gapni hozir men to'g'risi qayerdan siz birinchi buni bular zapis qilib sizga jo'natgan bo'lishi mumkin, mayli. Men Alloh taolodan siz oldingizda ham mana hammaning oldida to'g'ri gapni gapiraman. Meni mana Ozoda ham o'tiribdi. Opam ham o'tiribdi, xotinim ham o'tiribdi. Endi mana shu gapni to'g'risini lekin yolg'on gapirsang, qiyomat kuni o'zing jazolanasan. Mana shu gapni to'g'risini biz xalqni oldida aytib berasan, qanday bo'lganini mana aytib berasan. Seni hech kim bosim qilmaydi, hech kim ishtimat demaydi. To'g'risini o'sha kuni nimaga shu perevodchikni oldida naqa degansan, keyin naqa deb bizga aytganingni hammasini to'g'ri aytib berasan. Seni aytgan gaplaringdan biz oxirigacha boramiz deb internetga ham chiqdik. Mana men telefonda xotinimga beryapman, o'zi gapirsin. Yo, Nuriddin, yana bitta narsani quloq soling. Kelin bola chin dildan yig'lab aytdiki, men erimni yaxshi ko'raman. Erimdan ajralishni xohlamayman degan gapni gapirdi. Lekin bizlar tayyor bizlar, agar shu narsa bor-ku, mana shu yerda fitna bo'lib, yolg'on bo'ladigan bo'lsa, butun bir YouTube tayyor turibdi hozir. Tak. Eshitasiz-a meni? Hamma narsani unutib, hech nima bo'lmagandek boshqa serialni boshlaymiz bizlar. Men agar shunaqa bo'lishini men orzu qilganman, men boshida ishonmaganman, bunga men shunchalik ishonganimdan bunaqa ishni qila olmaydi deb o'ylaganman. Tushunasizmi narsani? Endi qarang, endi men bu haqiqat, mana o'zi aytsin, bu haqiqat. Siz bitta narsani eshiting, Nuriddin. Nuriddin, siz bitta narsani eshiting. Mana ko'rapsiz, internetga har qanday narsalar chiqyapti, boshqa bo'lyapti. Lekin men sizga aytmoqchi bo'lgan gapim, bu yerda o'sha ish agar xudo ko'rsatmasin bo'lib o'tgan taqdirda ham
bu yerde sizde 80 foiz aybiniz bor. Daha 90 foiz desem on bölgede. Nima uçun? Spotlar bir aman sizge. Ne için? Kaysi erkek kişi hotununu musofir yurtta bir ayolga iş onadı. Hiç kaçan ayol kişinin ayol kişiye iş onu bömeydi. Ayolda özü bir ojiza. Bir ojizaga başka bir ojizanın iş onu ketip bömeydi. Şimdi sizge cevap versem bular mı şu gertizge? Beymal ol cevap vereyim. Ha, biz u bolalar kiymasdan oldin alohida turgan paytimizda ham bu yerda opam bilan akam turibdi, biz boshqa kvartiraga ketdik-da, Hop. ayolimni olib boshqa kvartiraga, alohida kvartiraga ketganman. Alohida kvartiraga olib ketganman, keyin odamlar bari ishdan charchab keladi, borib ovqat qidirib, o'zim uyda zerikyapman deb kechikib ketib, olib keling, olib boring deb olib kelardim, ovqat kiritirini yuvardi, yana olib ketardim. Ondan keyin aytdiki, bu kvartirada zerikyapman dedim, boshqa yoqqa chiqaylik dedi. Keyin boshqa yoqqa kvartiraga chiqdik, boshqa kvartiraga. Hop. Mana shu Umar aka ham aytadi, mana shu perevod qilyapti-ku, Hop, ha. U insonni ham taniysiz. Yaxshi insonligini ham bilasiz-a? Ili yalgon, yalgonchi insonmi? Bilaman, yaxshi bilaman, yaxshi bola. Bitta alohida kvartirasiga, alohida xonasiga chiqdik. Ular eri xotin, biz eri xotin. Yurdim. Bir hafta turdikmi? Bir Hoş. hafta turganimizdan keyin bu aytdiki, nerede baribir o'sha yoqqa boraveraylik dedi, keldik. Kelgandan keyin nimaga endi ya ketdik o'sha kvartiraga dedi, ko'rding hamma yaxshi yuribdi desam, bu yoqda zerikyapman, bir qo'ylar bo'lib yashaylik, shunda baraka bo'ladi deb qoldi o'zi. Yo'q, siz hozir ayting, siz u bo'pti, u narsa bo'ldi, bu narsa bo'ldi. Sizlar bitta narsani konkretni menga aytinglar. Sizlar hozir danli moment. Shu narsa haqiqatdan ham bo'lganmi yo'qmi? U ertaga samosvoy, ertaga men video qilaman. Что bu to'rtta bola qo'lga tushadi ham. Ular может qochmayotgandir. Chunki bilmayman to'g'risi hozir butun bir O'zbekistonda va o'sha Tojikistonda diasporalari уже oyoqqa turgan. Chunki bu narsa juda serioz narsa. Judayam seriozni. Ha, hammani oyoqqa turg'izganman. Tushunyapsizmi? Bu prosta hozirgi tema bilan, hozirgi video, o'sha primoy efirimiz bilan bu temani yopib qo'ymayapmiz. Prosta sizlarga yana bitta shans, если что, agar mobodo bu tuhmat bo'layotgan bo'lsa, sizlar smeyni, o'zlaring o'ylab ko'rib bir og'iz menga aytsalaring, men hamma yerdan internetdan tozalattiraman-u, o'zim chiqib hamma narsani o'zim chiroyli qilib tushuntiraman. Что sizlarga tosh otilmaydigan, zararli tegmaydigan и biz so'z beramiz hamma narsani unutishga. Yo, biz oxirigacha boramiz. Biz haqiqat tomonidamiz. Biz oxirigacha boramiz. Bunaqa qilgan bilishimiz kerak. Biz nima uchun bunaqa bular tajovuz qilib orqasida kim turgan hammasini Lekin bilishimiz kerak. kelin, kelin nimaga unday dedi? Mana shu savolga javob beringlar mana, kelin. Kelinga o'ziga telefonni beraman, o'zi javob beradi mana. Bering. Assalomu Vaalaykum assalom. alaykum. Men bu savolingizga mana bitta erimni o'ldirish birinchidan, bolamni o'ldirish, meni o'ldirib yuborish hammamizda. Nima sababdan shunchalik kim unga yordam beryaptiki bizni o'ldirib yubormoqchi? Maqsadi Siz nimaligini bilmoqchiman. To'xtang. Siz kimsiz? Opasimi, ayolimisiz? Ayollarimi? Endi eshiting, diqqat bilan. Siz nimaga perevod chiqdi oldiga? Bu narsa o'sha yolg'onligi, hech qanaqa tajovuz bo'lmaganligini aytgansiz. Bu yerda endi boshqa masalaga o'tish niyatim yo'q. Keling, shu savolga javob bering. Nimaga bu gapni gapirgansiz? Men unda dorini ta'sirida bo'lganman. Qandaydir rosa boshim og'ridi o'sha kuni. Qanday dorini ta'sirida bo'lishi mumkin? Qanaqa dori? Siz Bilmayman, menga qanaqa dori berganini bilishni xohlayapman o'shani. Tarkibida nima borligini bilishni Siz xohlayapman. menga qarang, kelin. Men sizni tarafingizda olib, butun xalq borku, bitta sizni tarafingizda olib, bu yerda turibmiz-da hozir. Qolgani o'sha sizni eringiz o'zini yo'lini topib ketaveradi. Yoki ana opasi o'zini yo'lini topib ketaveradi. Bu yerda siz bola bilan, go'dak bilan qolib ketishingiz mumkin. Shu uchun hisobiga ham men eringizdan so'z oldirdimki, что men so'z beraman, hech qanaqa ajralish bo'lmaydi.
deb aytishdi. Lekin bitta yolg'onni ustidan qayta yolg'on. Bitta ayolni fitnasi, bitta ayolni fitnasi 40 ta tuyaga yuk deydi-ku. Hozir butun dunyoga yuk bo'lib qoladi. İşonun çünkü bir yerde Özbek seli Özbekistonliklar bilan Tojikistonliklar turibdi. Çünkü ben Tojikistonliklarda özüge bazılarına savol verdim ki eğer 4 ta Özbek yigiti bir Tojikistonlik kızdı şunaqa bir yıllap zorlaganda nima qilar edilar eng deganimda nima bo'lar edi deganimda aytishdiki bizlar qarab turmasdik. Urush bo'lib ketar edi degan gapni gapirishdi. Lekin men shu urush bo'lmasligi uchun juda chiroyli qilib birinchi bo'lib Tojikistonlik aka-ukalarimizni o'zlariga qo'yib berish uchun o'zlaring davay o'zlaring kontrol qilinglar. Urashlarma, tepaslarma, davay hal qilaylik degan ma'noda qilib murojaat qildim. Shunisini ham o'ylab ko'ringlar lekin. Bu narsa agar bularga tuhmat bo'ladigan bo'lsa, tuhmat emas. Agar men mobod aytayapman, prosta tuhmat bo'ladigan bo'lsa, ishoninglar, bu juda bir qattiq ketib qoladi. Bilishim kerak nima uchun shunchalik menga. Mana qarang, endi shoshmang, endi to'xtang. U bolalar chiqib ketganiga necha kun bo'ldi? Ancha bo'ldi. Qancha? 20 kun, 1 oy. Qancha bo'ldi? 2 oydan o'tdi. Yo'q, 1 mayda chiqib ketdi. 2 oydan 2 oydan o'tdi? Qancha bo'ldi? 1 mayda chiqib ketdi. 1 may, mayga qancha bo'ldi? 1 oy bo'ldimi? 1 oydan o'tdimi? Ha? Endi bu zapis qachon olindi? 11 kun oldinmi? Bu zapis qayerdan keldi? Keladigan joydan keldi. Nazimjon, men bu zapisni Umar akami yo Alekmi berganini bilaman, lekin bu haqiqat, bu o'sha kuni o'zi. Shoshmang, bitta savolda mana. Ular 1 oy oldin, 1 oy oldin chiqib ketgan bo'lsa, u Tojikistonlik bolalar. Bu zaps 11 kun oldin bo'ladigan bo'lsa, bu 11 kun oldin o'sha ular chiqib ketdi, o'sha adabada bo'ldi, kimlardir qayergadir uchrashdi, qayerlargadir yozib berdilaring, lekin 11 kun oldin yozilgan narsa, buni qanday qanaqa dorini ta'siri bo'lishi mumkin? Yo'q, 11 kun emas bu. Bu noto'g'ri ma'lumot. U yerda noto'g'ri. 23 aprelda bu bo'lgan. 23 aprelda Umar aka shu kamera qo'ygan bola kelib, hammasini o'rtaga olib, menga gapirgan ular. Endi mana bitta narsani aytib qo'yay men. Bu yerdagi zapis chislosi bilan turibdi-da. Chislosi bilan qachon olingan? O'sha chislo noto'g'rida. Odamlar bitta narsa, yo'q, shoshmang. Chislo bitta narsada, shoshmang. O'sha Alek degan odam videoni olgan, o'sha videoda ham men o'zimni holatim agar o'zimni holatimni ko'rsam, hammasini isbotlab beraman. O'sha videoda ham bor. Ular montaj qildi. Yo'q, montaj emas, bu yerda hech narsa bo'lmagan, hammasi yolg'on degan gapni nima uchun ishlatdingiz bo'lmasam? Yo, perevodchikdan qo'rqasizlarmi? Yo, sizlarga bosim qilmayaptimi? Bosim qilmagan, men uni maqsadi nimaligini bilib olish maqsadida aytdim. Chunki boshim ham og'rib turdi. Qarang, siz ularni maqsadi nima bo'lishini shoshmang. To'xtang, stop. Men gapiraman bu yerda. Mikrofon menda turibdi. Keyin mikrofonni berib qo'yaman sizlarga. Endi qarang, uni maqsadini bilish uchun bitta yolg'on, buni maqsadini bilish uchun bitta yolg'on. Endi bu yerda butun bir 100 ming ta odamni maqsadini bilmoqchi bo'lib yana yolg'on gapirilmayaptimi degan fikr keladi. Yo'q. Prosta sizlar meni kechiringlar. Biz O'zbekistonlik bo'lib turib, biz Tojikistonlikmi, Qirg'izistonlikmi, qaysi aka-ukamiz bo'lsa qo'ldan kelguncha yordam berib kelganmiz. Lekin bu yerda iltimos sizlardan bizlarni millat, mana bu millatlarning ichiga ana parokanda somanglar. Bitta o'ylab ko'ringlar. Bitta qaysidir bir iplosi deb, qaysidir bir bolani yaxshi ko'rib qop. Bu yerda bunisi rashq qilib, bunisiga tuhmat qilib, iltimos sizlardan. İltimos. Mana hamma narsani unutamiz deb turibmiz. Va'da beryapmiz. Sizlarga puldan yordam kerak bo'lsa, yordam beramiz. Lekin hozir men aytayotgan, может sizlarning gaplaring to'g'ri bo'lib chiqishi mumkin. Bu narsani faqatgina ertaga bilishimiz mumkin. Chunki ertaga uje o'sha diasporalar, o'sha kerakli odamlar, o'sha qonun taraflama ham, ko'cha taraflama ham hamma narsa razbiratsiya bo'ladi. Men hammasiga roziman. Hammasiga rozisiz. Oxirini bilishim kerak. Nimaga eri
yig'ishtirdi, bo'landi, meni o'ldirmoqchi bo'lganini sababini bilishim kerak. Siz o'ldirishni yig'ishtiring, sizga tajovuz bo'ldimi? Shuni ayting. Hozir ayting. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p, hammasidan bo'ldimi? O'sha yoshi katta insondan ham qolgan o'sha 4 kishi bo'ldi, 4 kishi dedingiz. O'sha 4 kishi taraflama tajovuz bo'lgan. Siz hammas, o'sha hammasi uzoq qo'pol qilib aytganda o'sha qo'shilish bo'lgan, sizni qo'rqitgan, i qo'shilgansizlar. Shuni bilyaptimi? Shunaqa. Shunaqa. Bo'ldi. Agar haqiqatdan ham rost bo'lsa, ishoninglar. Kecha menga shunaqa insonlar telefon qildi. U bolalarda kim bo'lishidan qat'iy nazar kerakli yergacha olib borishadi. Ishoninglar. Faqat inshaalloh. Ha, faqatgina bitta narsani yana boshqatdan ham o'ylab ko'ringlar, sizlarga vaqt dastatishni ertagacha dastatishni o'ylab ko'ramiz, chunki men to'g'risi juda anaqa hurmat qiladigan insonlarim Tojikistondan juda ko'p. Men o'sha sigaret chakmaydigan, ichmaydigan insonlarni ham ko'rganman. Har doim ibodatda va Xudodan qattiq qo'rqadigan insonlarni juda ko'pini ko'rganman. To'g'ri, ichidan ba'zi bittasi chiqishi mumkin. U narsa o'zimizga ham to'lib o'tibdi. Hozir bizlar chisti ana shaytonning lashkariga qarshi kurashyapmiz-da. Bizlar Xudoning bandasi, payg'ambarimizning izlaridan ketyapmiz deb. Bizlar hozir chisti o'sha agar sizlar aytadigan gap rost bo'ladigan bo'lsa, bizlar chisti shaytonning lashkarlari bilan kurashyapmiz. Chunki u lashkardan 5tasi ana Peterdan chiqdi. O'zlaring ko'rdinglar Rustam Rahmonovning kanalidan. Hozir endi mana Krasnoyarskdan chiqyapti. Shuning uchun bu yerda hammamiz birlashib, bu yerda o'zbekmizmi, yo'q, tojikmizmi, uni qizig'i yo'q. Faqat haqiqat bo'lish kerak. Lekin ogohlantirib qo'yaman. Agar bu narsani isbotlab bera olmasalaring, yalg'on bo'lib chiqadigan bo'lsa, sizlarni o'zlaringni jinoiy javobgarlikka tortilishlaring mumkin. Mayliga, Nasimjon, endi biz birovni bolasini yetim qoldirib, bunaqa tuhmat qilib, nima qiladigan odamlar emasmiz. Bular shu ishda qildi, buni ugrajab qildi, shu ishda qilib. Aka, mana eshiting, Nuriddin. Nuriddin, eshiting, meni eshitingda. Agar shu narsa haqiqatdan ham rost bo'ladigan bo'lsa, men aytayapman sizlarga. Men hozir 4ta pozitsiyaga turibman-da. O'sha sizlar aytgan gap haqiqatdan ham o'zi o'sha kerakli odamlar o'sha kapat qilib boshlagandan keyin hamma haqiqat yuzaga chiqib keladi. Sizlarga qanaqa yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, sizlar to'g'ri gapirayotgan bo'lsalaring, sizlarga tayyor bizlar yordam berishga. Lekin aytib qo'yay, bu yerda o'zi vabshe eta umuman olib qaraydigan bo'lsak, men boshqa umuman qolganlarga aytmoqchiman. Eplab xotinini Rossiyaga olib borib, eplab yurganlar sizlar krasavchiksizlar. Lekin eplolmay qolib, strahovka qilmagan insonlar luchi xotinlaringni olib bormanglar Rossiyaga. Bu meni просто iltimosim. Просто Yo'q. Просто iltimosim, chunki strahovkani yaxshi qilish kerak. O'sha odam o'zini birinchi strahovkani yaxshi qilsa, qo'shnisini o'g'ri tutmaydi. Meni xo'jayinim ham juda yaxshi insonlar. Namozlarda o'qidilar. Har doim menga yaxshi qaraganlar. Ota-onam nimaga yaxshi deylar, shu insondan ko'rganman men. Mayli, xo'p. Sizni eringizni hozir men dayusga chiqarib qo'yayotganim yo'q. Siz bitta narsani to'g'ri tushuning. Men aytmoqchi bo'lgan narsamni opchiq qilib aytayapman hozir. Butun ommaga aytayapman. Butun o'zi mana Tojikistonlik, O'zbekistonlik hamma kuzatib o'tiribdi. Men boshqalarga ham aytayapman. Shu 4 ta begona erkakning ichiga to'g'ri, sizlar o'zlaring imonli, insofli bo'ladigan bo'lsalaring, qolganlarni ham shunday deb o'ylashlaring mumkin. Lekin adashib qolishlaring ham mumkin. Qolganlarni ham yaxshi deb o'ylamanglar. Mana shunday yomonlar chiqib qolishi mumkin, mana shunday 4ta 5ta zo'ravonlar chiqib qolishi mumkin. Keyin 4 so'm 5 so'mda deb qayergadir kvartirani uborkasiga chaqiradigan bo'lsa, 4ta 1 begona erkak kishi chovib bormanglar xotin-qizlar. Bu просто iltimosim. Chovib borib bir baloga qolasizlar, 3-chi etajdan tushib ketib, keyin yotasizlar. Bu nima ahvol bu? Nazimjon, men gapirsam bo'ladimi? Gapiring, eshitaman. Sizni yomon ko'rayotganim yo'q. Просто men hozir umuman qilib aytayapman, opchiq qilib aytayapman hozir. Ha, Nazimjon, men O'zbekistonga ketishdan oldin bularga aytganman, opam ikkalalaringni boshqa qirg'oqlarga olib borib, ularga kelganimdan keyin yana
boshqa kvartiraga chiqib ketaveramiz, desam bular aytdiki, nima qilasiz, ortiqcha pul sarflab shu yerda turamiz, bu bolalar yaxshi bor, bularga nimaga nima qilyapsiz dedi. Endi baribir endi ishonmayapman, olib ketaveray yo bo'lmasam ikkita odamim bor, oldida ketasan, bolani o'rtadagi sizlar ikkita odam ketyapti. Bo'ldi, uni aytdingiz, men tushundim sizni. Men уже test tushunadigan bo'lib qolganman. Men уже mana bu YouTube'ga просто psixolog ham bo'lib qoldim. Nima demoqchi bo'lganingizni bildim, eshitdik. Aytmoqchimanki, ayol kishi erkak kishini bir qiyshiq qabrg'asidan yaralganda, tushunasizmi? Ayol kishini gapiga quloq solib, agar shunday adashgan bo'lsangiz, vot rezultatini ko'rib turibsiz. Shuning uchun ayol kishi nima degan taqdirda ham siz o'zingiz fikrlashingiz kerak. Tushunasizmi? O'zingizni shaxsiy fikringiz, o'zingizni uyingizdagi kursingiz bo'lish kerak. Tushunasizmi? Ayol, yo, mandayda ko'p erkaklarni ko'ramanda, o'sha xotinini chizgan chizig'idan chiqmaydi. Ey erkaklar, to'g'ri, men uyga kirgan, shoshmay turing. Men opamga ham ishonaman, men bular bunaqa ish qilishiga ishonmayman. Men bularni naqa deb o'ylamayman. Bular to'g'ri, lekin bularga tajovuz, bunga tajovuz bo'ldi xotinimga. Opam unaqa ishdan bu bola bilan rostda unaqa yomon muomalada gaplashmagan. Faqat bu tajovuz qilgan. Aytmoqchisizki, hozir yo'q, siz aytmoq, shoshmay turing. Siz aytmoqchisizki, xotinim bu yerda yolg'on gapir deb. Hozir oldiroq aytdingizki, xotinim bo'ldi, rost gapiradi. Xotinim nima desa, shu to'g'ri deb aytdingiz, to'g'rimi? Xotinim hammasini rost gapirib beradi o'zi deb telefonni berdim, ha? Bo'ldi, значит, men o'sha xotiningizni ovozini ham qo'yib berdim, u ham rostda. Uni qanday atkas qila olasiz hozir? Yo'q, o'sha paytda o'zimni sastayanamda masidim. Bu bular menga nima chektirgan, nima o'qilgan, o'shani mana endi o'tlayapman deyapti. Tushunyapsizmi? Ko'p narsalar meni esimdan chiqib qolardi. Nimaga? Mana bundayda bitta narsa aytmoqchiman. Hozir mana уже qattiq sola-sola bo'lib ketyapti bu yerga. Men xafa bo'lmasa sal prikolniroq qilib gapiraman. Ha, xullas, qaysidir narsa esingizdan chiqib ketdi-yu, lekin bu yerda hozir уже Peterda yoki boshqa yerlarda o'sha o'zbeklar, tojiklar bir-biri bilan shunday mehribon bo'lib yashab turgan yeriga bir-biri bilan urush qilib ketgan insonlar bo'layapti. Mana shu videolardan keyin bunisiga nima deysizlar? Sizlarda prosta eslaringdan chiqib yolg'on gapirib qo'yishlaring yoki birovga tuhmatib qo'yishlaring bu oddiy narsa emasda, shuni to'g'ri tushuninglarda. Men aytmoqchimanki, aka, akamisiz, ukamisiz, obshay aytaman men. Men obshay gapirayin. Sizga qarab gapirmayin. Men obshay qilib gapiraman. Men uylangan paytim. Men o'zim, menga hech kim o'rgatmagan hech narsani. Men birinchi bo'lib xotinimni o'sha ko'zini qo'rqitishga harakat qilganman. Ya'ni o'sha hovliga kirib yo'talgan paytim xotinim uchib tushar edi. Men ana shunaqa qo'rqitganman. Men uni urmaganman, so'kmaganman. Sizlar ham bir yo'talinglar, uyga bir erkak borligini sezib tursin ayollar. Qattiq-qattiq yo'talib turish kerak uyga. Men buni obshi narsa qilib aytyapman, chunki ba'zida to'g'ri, ba'zida qarshi gap gapiryapsizmi hozir endi? Yo'q, men bu narsani sizga tegishli qilib aytayotganim yo'q men. Просто o'sha gapni aytib olishim kerak edi. Oldiroq o'zi boshqa efirlarimda aytishim kerak edi. Shuning uchun mana hozir aytayapman. Qattiq-qattiq yo'talib turish kerak. Ba'zida to'g'ri, erkaklar adashadi, ayollar to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ba'zida. Lekin baribir ham hamma aql, hamma narsa o'sha erkakni o'ziga bo'lish kerak birinchi o'chiratda. Keyin o'zimni xotiniga o'rgatish kerak, o'rgatib ketaverish kerak. U oiladan, u o'sha boshqa oiladan, o'zini oilasidan qanaqa tarbiya olishidan qat'iy nazar, qanaqa tarbiya bilan kelganidan qat'iy nazar, erkak kishi faqat o'zini o'sha o'zi birinchi o'chiratda iymonli, insofli, Xudoni yaxshi taniydigan inson bo'lish kerak. Ikkinchi o'chiratda keyin o'sha bilgan narsasini o'rgatish kerak. Bo'ldi, men boshqa gapim yo'q, sizni eshitaman. Men просто bu YouTube'ga gapirdim. Men Qur'onda ushlab ham aytdim. Men o'z xohishim bilan u Temur bilan bo'lmaganman deb aytdim. Mana Allohga shukr qilaman, shu kungacha menga hech narsa qilgani yo'q, farzandimga ham, oilamga ham. Alloh saqlab turibdi bizni. Yo, Xudo bor. Allohga bo'ldi, bu yerda faqat Temur, shoshmang. Shoshmang, bu yerda faqat Temur dedingiz, boshqalarchi? Boshqalar bilan ham shunday ish bo'ldimi? Boshqalar bilan ham o'z xohishim bilan bo'lmaganman. O'zlari shu narsani o'sha sizni majburlab, o'sha chaqaloqqa pichoq tirab,
öldüraman söyleman deyip öşe oylangımda kılaman deyip korkutuşken sana işte doğru mu? Çektirgen doğrular birgen. Böldü. Sizler yaxşı eşitim. Ertaga, ertaga xudo xohlasa, ertaga bu narsani özlərin körüb ötəsizlər. Mən bütün bir ommaga özü hamalarını körəsizlər, guvoh bölesizlər. Xudo xohlasa ertaga o'sha birinchi ochratda o'sha tojikistonlik va o'zbekistonlik o'sha diasper i shu ko'chaga yurganlar bor, ko'cha taraflama i o'sha qonun taraflama, qaysi taraflama bo'lsa ham u insonlarni ushlab oladigan taqdirlaringda ham prosta urmanglar, so'kmanglar, hamma narsa prosta mirni hal bo'lsin. Chunki bu narsa yolg'on ham bo'lib chiqishi mumkin, rost bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun prosta ushlab ana özlərin iltimos qılaman i mənə mana şu bütün bir ommaga mana şu nəsəni yoritib verişimə yordam verəsizlər degan ümiddaman. Siz bilan hozir prima efirdən keyin. Nazimjon, uzr. Nazimjon, gapingizni bo'ldi. Men opasiman. Boyasi bilan aloqaga chiqqandim. Xo'p. Biz rost gapiryapmiz. Qur'on dushlab gapiramiz. Opa, bitta şeyga bitta pauza beraydi. Bitta gap, bitta pauza beraydi. Yaqinda efirimda tirik murdalar haqida gapirdim. Aha. Tirik murdalar haqida men u narsani qo'yganimda endi qo'yaman xudo xohlasa ishoninglar. Haqiqatdan ham chin dildan videoni nomi ham videoni o'zida ham haqiqiy tirik murdalarni ko'rasizlar. Men isbotlab beraman umrlaringda bunday video rolik ko'rmagansizlar. Men buni ham isbotlab beraman. Chunki shunaqangi rostgo'y odamlarning yolg'onchiligini isbotladik. Endi uni İşonlar любой alaqa Gollywood kinolaridan ham qiziqroq. Shuning uchun men bizlar rost gapiramiz degan gapga men uje hech kimga ishonmay qolganman. Prosta sizlar dardlaringni aytinglar, haqiqat bo'lsa men chiqarib ko'rsataman. Mayli, siz xoh ishoning, xoh ishonmang. Xalq xoh ishonsin, xoh ishonmasin. Lekin biz bu gapimizda umrimizda oxirigacha turamiz. Biz hech kimni aldaganimiz yo'q. Hech kimga tuhmat ham qilganimiz yo'q. Bu ugroza, buni tajovuz qilish, bu narsalar qanday tuhmat qilishi mumkin? To'g'ri, u bola men bilan gaplashgan. Ukam O'zbekistonga ketgan paytda, kartoshka terib aytardim. Ana shunda meni boshim aylanib, ko'nglim aynigimda, men dedim o'zimga yomon his qilyapman deb, o'sha Timur degan bolaga aytganimda, o'zini jonida nimaga duri bilmadim desam, kuxnada men bilan gaplashib o'tirganda aytganki, Baralar seni sokinga doğruşu bilmişi mümkün digen. Ben köçede hiç kendi bolalarda oradan sok içine veriyor ki su içine iman. Uzu şapsan uzunu pürüge 3 Mart'ta tez op çıkıverdi. Ne için? Opa bir tane sana. Opa bir tane sana eşim. Sizde hayatınız, sizde hazır hayatınız doğrusu hiç kimge kızığı yok. Hamanın özü taşışı, özüge yeterli öptürüp de. Ertaga mana prosta sabr qilinglar men aytadigan narsamni aytib bo'ldim. Men birontasi bilan hali siyozga chiqqanim yo'q bu bolalar bilan. Bu o'sha 4 ta inson bilan birontasi bilan siyozga chiqqanim yo'q. Menga faqat o'sha rasmlar turibdi. Ism familiyalarini bilaman. I kerakli odamlarni o'zi shug'ullanib yotibdi. Ular bilan hali siyozga chiqqanim yo'q. Men ularning dardini eshitib yoki himoya qilish niyatim ham yo'q. Biron kishi hali chiqmadi, bu bolalarni himoya qilinglar degan gapni gapirgani yo'q. Shuning uchun bu bolalarning kimligini ham bilmayman. Hech kim menga himoya qilinglar deb biror iltimos qilib yo bir qarindosh urug' aymoq bo'lmapti bera. Hech qanaqa bir o'sha aytadi-ku, beri urug' aymoq olib ketdi deb. Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Shuning uchun mana agar aybdor bo'lsa javobini oladi. Bo'ldi. Sizlarga efirdan keyin Bo'ldi. Bo'ldi, aybdor bo'lsa. Shuncha ish qiladingiz, shuncha inson chora ko'rmaydi. Chora ko'riladi. Sabr qilinglar, mana ertaga aytayapman. Sabr qilinglar, ertaga kerakli odamlar o'zi siyosatga chiqib, videolar bo'lsa videolar tayyor. Menga qarang, singlim. Menga qarang, singlim, siz bitta narsani to'g'ri tushuning. Butun o'zbekistonlik, tojikistonliklar sizni himoya qilishga tayyor turibdi. Sizga agar tajovuz qilgan bo'lsa o'sha ifloslar ishoning, kerakli joyigacha olib borib kelamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Gap tamom. O'chirib qo'ydim. Boshqa ilojim yo'q chunki bilasizlar, xotin-qizlarda gap ko'p bo'ladi. Endi do'stlar, to'g'ri, bu yerda mana
juda bir o'sha asabga tegadigan rolik bo'lib yaptı. Juda asabga tegadigan mana to'g'risi men kecha ertalabgacha pashta uxlaganim yo'q. O'sha ba'zi bir akalarimiz bor, obunachilarimiz bor, o'zimizni jigarlarimiz bor. Erinmay Sankt-Peterburgdan Moskvaga kelib, tong saharda men Moskvaga yetib keldim. Hozir Krasnoyarskiga ketyapman. Menga telefon nomeri Tailand degan akalarimiz hozir ko'rib turgan bo'lishi kerak. Именно mana shularni himoya qilish uchun moshin bilan ketishdi. 4 kishi, 5 kishi. Shuning uchun do'stlar, ertangi efirimni kutib qolasizlar. Undan keyin o'sha tirik murdalar haqida rolik qilaman. Iltimos, o'zlaringga ehtiyot qilinglar. Eplasalaring olib boringlar. Bu akamizga tegishli emas, hammaga tegishli. Rahmat hammalaringga. Sog' bo'linglar.